Jahon chempioni Nodirbek Abdusatorovga quyidagi mukofotlar tantanali topshirildi. Prezident maslahatchisi Abdujabbor Abduvohidov Mard Углон medalini ko'ksiga taqib qo'ydi. Prezident matbuot kotibi Sherzod Asatov Toshkent shahridan 2 xonali kvartira kalitini topshirdi. Bosh vazir o'rinbosari Turizm va sport vaziri Aziz Abduhakimov 250 million so'm pul mukofoti bilan taqdirlandi. Shuningdek, Nodirbekning murabbiylari Jahongir Vohidov hamda marhum Dmitriy Qayumovning oilasi 100 million so'mdan pul mukofoti bilan taqdirlanishdi. Rejalarimiz juda ham katta va buni birgalikda sizlar bilan hammamiz hamjihatlikda amalga oshiramiz degan umid qilaman. Yana bir bor katta rahmat hammaga.